Так, men futbolga borishim kerak. O'zi borki, men shaharda tug'ilishim kerak edi. Sizlar deb turib futbol ham aralasholmayapman. Umrimni hazon qildilarim. Senga aytganman, Diana. Endi G'opirga yelanmayman, men o'zim to'pim bor. Noskim qani? Ijtimoq qilgan yo'q, ijtimoq qilgan yo'q. Onayna. Sifat shokoladi rostdan ham sifatli. Buni har xil shirinliklari bor. Mana ro'molingiz o'zingizga bir ham yarashgan, qoraligi ochdi sizni. O'zingiz ham qorasizda. Mana sifat shokoladi ham qora o'zi aslida. Ichida shokoladi oq, ana ko'ryapsizlar, oq. Sizni rangingizga o'xshaydi. Meni ichidagi meni qalbimdek oq ekan. Ko'ring, bitta-bitta oyna. Birov nevaralarga o degancha shokolad o'zini bolasiga bersin. Bunday yaxshi kunlar bo'lib Konfet yeyman. Mehmonlar ketsa yesam turing qilib berdim. Qachon ketasizlar? Ha, sifat shokoladni yemoqchi edimda. Mehmonlar ketsa yesam. O'lda xola, siz Shakir pochcham chaqiryapti. Tez bor ekansiz. Tez, tez, tez bor ekansiz. Faqat tez haligi Turing! Yo'qol! Bola shokolad ko'rmagan ekanda. A endi bu har qanday shokolad emasda opa, sifat shokoladi. E'tibor bermanglar. Aytishadi-ku, yer tagida oltin qoziq deb. Bunga ham e'tibor bermanglar. Mayli, yana kelib turinglar, bo'pti, sog' bo'linglar hozir. Mana nima senga? Yo, Shokir pochcham chaqiryapti deysan, a Shokir pochchang o'lganiga 10 yil bo'ldi. Bu yerda.